Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlar, akalar. Biz video syomkalamiz Namangan tumani Tepadan qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga dushanba, 2025 yil 29 sentyabr. Xudo xohlasa, akamiz yaxshi. Arashan Edilboy qo'ziqo'chqorlarga yana uka video qilib bergin dedilar. O'zingiz ham chiqarib gapiravering desam, yo'q uka, qo'y deyaptilar. Xudo xohlasa, qo'chqorlar o'ta ideallardan kelgan qo'zi qo'chqorlar, 6-7 oylik, o'ta красавчик ikkalasi ham bor. Qo'zi qo'chqorlar ko'ramiz, hurmatli obunachilar, mana стойка lariga ahamiyat beryapsiz, ikkalasini ham qulog'i mana endi eni bor ekan. Xudo xohlasa, ikkalasi ham o'ta красавчик. Mana горбонос ishqiboz o'g'lim горбонос bor, o'ta dahshat ekan, hurmatli obunachilar, telefonda mana ko'rinadi. O'ta красавчик ikkalasi ham, xudo xohlasa, qo'ylarimiz o'ta ideal darajada. Mana, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, zo'ridan boqaman, go'sht yo'nalishi ham, zot yo'nalishi ham ikkalasi tushaveradi, xudo xohlasa. O'ta ideal. Hurmatli obunachilar, bular xudo xohlasa yeb ichishi, sog'ligiga bir hafta kafolatini beriladi. Qo'ylar zo'r. Tavsiya qilaman. Shirasi bor qo'ylarning, badani ham zo'r, xudo xohlasa. Ikkalasini ham badani zo'r. Mana juni olib qo'yilgan. Junini ham oldiraman deb o'tirmaslar. Mana ko'ring, hurmatli obunachilar. O'ta красавчик ikkalasi, xudo xohlasa, inshaalloh. Zo'ridan boqaman deganlar mana shu qo'ylarni tavsiya qilamiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bular yosh oyliklarni aytib o'tdik. Yeb ichishi, sog'ligini, hamma yo'g'i behijolat kafolatini beramiz. Bo'ylari 75 плюс минус. Telefon qilgan odam ish yetadi. Bular narxi, hurmatli obunachilar, bo'ladigan narx 5 million 200 ming so'mdan, доставка si Samarqandga ketaveradi. Xudo xohlasa, o'ta ideal ikkalasi, mana yurish turishlari. O'ta красавчик ikkalasi, xudo xohlasa. Zo'ridan boqaman deganlar qo'ylar tavsiya qilamiz. Go'sht yo'nalishiga ham, zot yo'nalishiga xudo xohlasa tushadi. Shirasi ham zo'r qo'ylar, xudo xohlasa. 5 million 200 ming so'mdan ozmas xayri bor, доставка Samarqandga ketaveradi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa so'rasin. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.